Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Demak, sizlar bilan navbatdagi video darsimizni boshlaymiz. Bu safargi video darsimiz amaliy mashg'ulot ko'rinishida bo'ladi. Xo'p, demak, bugungi amaliy mashg'ulotimizda iSpring dasturida ishlashni ko'rib chiqamiz birgalikda. iSpring dasturini balkim bilsangiz kerak, bilmaganlar uchun eslatib o'tib ketaman. iSpring dasturi multimedia dasturiy vositalar, mahsulotlar yaratadigan dastur hisoblanadi. Xo'p, demak, hozir iSpringni ko'chirib olishdan, o'rnatishdan boshlaymiz buni. Xo'p, brauzerga kiramiz. Masalan, brauzerga iSpring sketchet deb yozamiz, misol uchun. Bu yerda ko'p saytlarda nomer manzilni beradi. Misol uchun, birinchi o'tsangiz bu iSpring.ru. Xo'p, unda nima chiqadi mana bizda? Elektron pochta kiritish so'raydi. Xohlagan elektron pochtangizni kiritsangiz bo'ladi aslida. Masalan, o'zingizniki bo'lishi shart emas. Men ro'yxatda o'tish shunda bu. Tasavvur qiling, men xohlagan bitta elektron pochtani foydalanib ro'yxatda o'taman. Nima qilaman? Keling. Profil 0077 deyman. Chiqish belgisi gmail.com. Bu menda yo'q aslida, shunchaki xayolda o'zim tuzyapman. Kiraman bu orqali. Keling, parol qo'yamiz. Profilga ham profil deyman 0077 qo'ydim. Ism, familiya, do'st 373 misol uchun raqam qo'ydim. Sfera tanlab, biznes, o'qish yoki student, masalan, freelancer tanlayman. Ya'ni freelancerlar erkin ishchi hisoblanadi. Nachat bosaman. Hop, bizning zagruska bo'lyapti. Mana bu yerda esa mana sketchet qilib boshladi. Menda aslida sketchet qilingan, boya ham sketchet yuklab olganman. Mayli, teginmaymiz. Bizda mana bu yerda zagruskada mana turibdi menda. Birin-ketin sketchet qildim boya, qayta-qayta. Hop, biz buni kutmaymiz yuklab olinishini. Demak, ustiga 2 marta bosamizda o'rnatamiz. Mana Sanoat iSpring suite. Siz ham tortib sketchet qilganingizga ustiga bir bosangiz o'rnatiladi mana. Biz birozgina vaqt olishi mumkin. Xo'p, demak, mana zagruska tayyor bo'ldi. Sazat kursiga bosib bemalol boshlasak ham bo'ladi ishni, yoki bo'lmasa mana endi alohida ishlasak ham bo'ladi. Sazat kursiga bosib beramiz, keling. Mana bu sayt bizga chiqadi. Bu sayt shart emas bizga. Bundan ham chiqib tursa ham bo'ladi. Alohida kiramiz yaxshisi. Xo'p, kurs bor, sazat, test bor va hokazo bor. Masalan, bosamiz, kiramiz. Ko'rinishidan albatta PowerPoint dasturining deyarli o'zi, faqat ba'zi o'zgarishlari bor. iSpring Suite dasturi tepada chiqib turibdi. Birinchi tizimga kirib olishimiz kerak. Sababi mana bu yerdagi ba'zi bir narsani ish uchun Edit account deyapti. Account orqali kirishimiz kerak. Nima qilamiz? Voidga bosamiz. Tizimni ko'rsatadi bizga. Boyagi profilni kiritamiz yana. Esingizda turibdi, o'sha. Profil 0077 gmail.com. Kirgizdik. Endi parolni kiritamiz. Parolam profil 0077 adashmasam. Kirgizdiga. Mana misol uchun Lazy Just bo'lsa ham bo'ladi. O'zi aktivit svoy. Xo'p, endi mana ko'rib tursiz, Farhod Tursun deb nom qo'ygan edik. Bundan chiqib ketsak ham bo'ladi. Mana bunga qaytib kiramiz. Bo'ldi, akkauntga kirdik. Endi bemalol foydalanish imkoniyatiga egamiz biz. Foydalanishimiz mumkin. Ya'ni qanday? Masalan, bundan ham chiqib turamiz, qarang. Ishonmasangiz ko'rsataman. Qaytadan kiraman. Mana bu yerda uchotni zapisdan o'tganman. Xohlasam test kiraman. Keling, mana buni bir boshdan sizga yana tushuntiraman. Xo'p, nimalar bor? Mana akkauntimga kirib bo'lganman men. Odatdagidek slayd prezentatsiya yaratsangiz bo'ladi bemalol ishlatib. iSpring Suite bo'limiga o'tganingizdan keyin bizga ba'zi bir o'zgarishlar bor shunchaki. Eng yaxshi foydalanishimiz qulay bo'lgan narsa bu test bu. Testlar yaratish. Test yaratish bo'limi hisoblanadi. Xo'p, bu qanday qilib yaratamiz? Testga o'tamiz. Prezentatsiyadan saqlanib qilaymi? Yo'q deymiz, shart emas bizga. Yoki biz keling, o'tishimiz kerak.
Misol uchun saqlab qo'ydik. Test bo'limiga o'tishimiz kerak. Mana test bo'limi ochiq. Ya'ni iSpring Quiz Maker bu. Mana buni yopib tashlasangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz naradan kirib ko'rsataman xohlasangiz mana. iSpring Quiz Maker deb yozsak ham mana chiqib keladi. Test bo'limi bu. Yangi test ishlash, mana yangi test ishlashga bosamiz biz. Xo'p, bunda nimalar bajara olamiz? Buni boshdan ko'rishga harakat qilamiz endi. Xo'sh, demak, вопрос bo'limini tanlaymiz. Test yaratamiz o'zimiz. Test, ya'ni sinov dasturlaridan vositalar yaratamiz. Выбор одно ответ. Bosamiz shunga. Bunda haqiqiy test, ya'ni bitta variant tanlash imkoniyati. Misol uchun qisqaroq yozaman. Kompyuter qismi kompyuter necha qismdan iborat? So'roq. Demak, kompyuter necha qismdan iborat degan savolni qo'ydim. Endi mana to'g'ri variant, mana misol uchun variant 1. Misol uchun 2 qismdan, bu esa 3 qismdan, bu esa 4 qismdan xohlasangiz boshqa variant qo'shib ketsangiz ham bo'ladi. Men shuni qoldiraman, tezroq bo'lganimiz uchun. Demak, mana bu yerda o'chirasiz ответli verni, ya'ni verni to'g'ri javob bu. To'g'ri javob. Pastdagiga esa noto'g'ri javob. Misol uchun. Bo'ldi yo'q, mana birinchi savolimiz tayyor. Ikkinchi savol yana bossak, yana shunday test bajarib ketaveramiz endi misol uchun. Bu test qismi, ya'ni ikkita variantdan ikki berilgan variantlardan bittasini tanlash. Olsangiz balki mana bu to'g'ri javobdir. Shuni belgilab qo'yishimiz kerak oldindan o'zimiz. Keling buni birinchi saqlanib qilib olaylik biror joyga tekshirib ko'rishimiz uchun-da. Oddiygina test 1 saqlab oldik. Buni ko'rishimiz ham mumkin, mana prosmotr qilib yoki publikatsiya orqali prosmotr qilamiz. Mana testimiz mana shunaqangi ko'rinishda bo'ladi. Xohlasangiz mana bunday ko'rish, xohlasangiz bunday ko'rish, xohlasangiz bunday ko'rish, farqi yo'q. Nima qilamiz? Hali hech narsa yo'q. Obloshka qismi ham yo'q, testga taklif qilish bo'limi ham hech narsani dasturga qilmaganmiz. Ikkini bosaman, ответ javob berishni bosaman, to'g'ri javob, смотреть rezultatni ko'raman. O'tish balli boshqa narsalar belgilanmagan hali. Shunchaki 80% qilingan turibdi. Demak, o'tdingiz deyapti bizga. Bo'ldi. Parametrlarga kirib, mana nastroykaga kirib, boshqa narsalarni mana belgilab olsak bo'ladi yoki ko'rsataman sizga qayerdan nimalar o'zgartirish kerak. Birinchi savollar bandiga to'xtalaylik. Выбор одно ответ. Выбор несколько ответ. Ya'ni bu bir nechta variant tanlash imkoniyati. Masalan, mevalarni topping misol uchun shunaqa qo'yaman. Mevalar topping deb qo'yaman. Bu orqali siz yozamiz misol uchun olma, anor, sabzi misol uchun. Xo'p, olma bilan anor meva, shuncha ikkalasini ham tanlayapman. Ko'rdingizmi? Несколько ответ deyapti. Ko'proq bir nechta javob tanlash imkoniyati bor. Birinchi savolimiz turibdi, ikkinchi savolimizni shaklini o'zgartirdik, boshqachasi test tuzdik. Ko'ryapsizmi? Har bittasi ketaveradi. Ctrl S bosib saqlanib ketaveramiz. Keyingisi verna, neverna, to'g'ri yoki noto'g'ri. Masalan, tarvuz bu sabzavot. To'g'ri. Mana bunga esa noto'g'ri. O'nib tichkasi olib ketibdi. Albatta noto'g'ri bu. Faqat to'g'ri qo'yib qo'ysangiz testingiz noto'g'ri tuzilgan bo'ladi-da, sinovingiz. Xo'p, keyingisi kratka ответ, qisqa javob. Masalan, Fransiya poytaxti. Ba'zi xatoliklar uchun uzr so'rayman, tezroq yozishga harakat qiling, vaqtingiz olmash. Misol uchun Parij bo'ldi. Savolning turini ko'ryapsizmi? Qanaqa savol turi yaratayotganimizga diqqat bilan e'tibor bering, siz ham mana shuni yaratsangiz bo'ladi. Числовой ответ, masalan, nima deydi? Raqamli javob. Bunday qilaman misol uchun. 3 + 7 deyman. Javobga nima qilaman? To'g'ri, sal ko'proq, kamroq degan narsani berib, ровно deylik.
Ronani biz o'l qo'yamiz biz. Ronaga belgilaymiz. Bo'ldi, tamom. Xo'sh, hamda belgilab tekshirib ko'ramiz masalan. Mana 5 ta javob va birinchi javob bor. Tekshirdik, to'g'ri javob davom etamiz. Mevalarni toping. Misol uchun anor bilan olma. To'g'ri javob. Ketdik. Tarvuz va sabzavot. To'g'ri. Ketdim, to'g'ri topdik. Fransiya poytaxti. Parij. Ketdi. 3+7 10. Ketdi. Ko'z hamma javob. Endi to'g'risini belgilanib ko'rishingiz uchun keyingi savolga o'tamiz. Последовательность, ya'ni bu числовой ответdan последовательность bu ana baba rasmida qarang, nima deyapti? Ketma-ketlik to'g'ri qo'yishimiz kerak. Ketma-ketlik. Masalan, xo'p, shunga mos savol tuzaylik. Axborot o'lchov birliklari. O'lchov birliklari deylik. Masalan, kattarog'idan boshlaylik. Masalan, GB qo'yaman, gigabayt, megabayt, kilobayt, kilobayt, kimbayt. Mana uchun yetadi, mayli shunisi. Hop, tekshirib ko'ramiz hozir. Соответствие, ya'ni moslik to'g'ri. Moslik toping deyman. Boyagidek masalan, olma, bu nima? Meva. Printer. Texnika. Misol uchun, jirafa bu hayvon. Hayvon. Ya'ni shunga to'g'ri keladi-da. Birozdan keyin tekshirib ko'ramiz. Заполнить пропуски, bo'sh joylarda to'g'risini toping, to'ldiring misol uchun. Заполнить to'ldirish shekilli. Qisqa qilay, to'ldiring. Xo'p, nima deb yozsak bo'ladi? Kompyuter bu misol uchun qurilma. Ya, boshqacharoq yozishimiz kerak ekanda. Kompyuter bu, chizcha qo'yaman. Qurilma deylik, mayli, shuni to'ldirib qo'yamiz. Xo'p, выбрать списки, ya'ni spiskani ichidan, ro'yxatni ichidan tanlash bu. Masalan, nima deb yozamiz? Ro'yxat ichidan tanlash boyagidek olma deymiz. Birinchi variant meva. Ответ. Bular yozib o'tirmaylik, vaqtimiz ketib qoladi ancha. Kerakli yerda o'zi tekshirib ko'ramiz, misol uchun. Ответ. Misol tezroq yozmoqchiman. Noto'g'ri ответ. Misol uchun xo'p, to'g'ri ответ, bu to'g'ri noto'g'ri deyiladi. Noto'g'ri yozaman. Xo'p, buni ham davom etaman. Noto'g'ri. Mana bu edi, bu qarang. To'g'ri, noto'g'ri, ketma-ketlik to'g'ri qo'yishimiz kerak. Qarang, gigabayt, megabayt, kilobayt, bayt. Endi to'g'ri deydi bizga bu. To'g'ri deydi avtomatik holatda. Xo'p, endi qarang. Mana bu olma texnikaga to'g'ri keladimi? Yo'q, texnikaga to'g'ri kelmaydi. Ajratamiz. Meva, texnika printerga, jirafa, hayvon. Hammasi to'g'ri qo'ydik. Kompyuter bu qurilma dedik. Qurilma, mana javob to'g'ri. Mana buni ichida esa mana variant biz yozib o'tirganimizda meva bor, texnika bor va hokazo ko'p variantlar tanlasak bilan belgilab javob topishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni vaqtni ko'p olmasligi uchun men ma'nosini tushuntirmoqchiman faqat. Xo'p, mana bu blankalar to'ldirish, masalan, mana bu yerga yozaman. Moslikni, bo'sh joylarni to'ldiring misol uchun. Misol uchun bo'sh joylarni to'ldiring. Misol uchun aytaman. Meva yesang, olma, meva yesang, olma yegin. Sabzavot yesang, misol uchun nima deymiz? Karam. Karam poliz o'simlik, ha? Karam deylik. Biz uchun sabzavot, karam. Bo'ldi, qo'ydik.
bir oblast, ya'ni bu rasmdan topish. Masalan, bizda qanaqa rasmlar bor ekan? Birinchi rasmni tanlab olaylik. Dokument ichida bizning rasmimiz bor ekan. Rasm muammo yo'q. Xo'p, bunday qilamiz. Rasm muammo bo'lsa, mana bu yerda men screenshotga olaman. Screenshotga olaman. Nima qilaman men? Men deymanda Excel'ni toping deyman, lekin to'g'ri javobni bunday dumaloq qilib belgilab qo'yaman. Mana Excel belgilaysiz, mana bu yerda yozasiz. Rasmdan Excel'ni toping, misol uchun. Endi siz xohlasangiz bitta katta xaritani qo'yib qo'yishingiz mumkin. Ko'p qurilmalarni qo'yasiz yoki bitta mashhur shaxslarni qo'yasiz, palonchini toping deb qo'yasiz, misol uchun. Oval shaklida bo'ldi, buni qo'yamiz. O'zi keyingi javob. Ya'ni rasm, bu ham hali to'g'ri rasmlar to'g'ri qo'yishimiz kerak. Joylashtirishimiz kerak-da. Keling, bunga o'tmaylik, haliga sal ish ko'proq sabab. Rasmlarni qarang, mana bu rasmdagi kabi mosini qo'yishingiz kerak-da. Biz o'z rasm kamroq bilasiz. Shkala Likert deyilyapti. Keling, mana buni o'chirib tashlaymiz, kerak emas. Shkala Likert, ya'ni bu ham moslikni to'ldirish jarayoni. Mana qarang, rasmda ko'ldirib turibdi. Qaysi biri qaysiga to'g'ri keladi? Moslik tutib qo'ying deymiz yoki moslik deymiz. Keling, tezroq yozaylik. Birinchi, ikkinchi, misol uchun uchinchi, o'z nomini to'rtinchi deylik. Hozir nimagaligini aytaman men hozir. Misol uchun nimagaligini aytaman. O'zgartirishimiz ham mumkin bemalol. Oxirgisi essay. Masalan, tabiat haqida deb qo'yaylik, bo'ldi. Tekshirib ko'ramiz, prosmotr qilib ko'ramiz. Va birinchi savol kompyuter necha qismdan iborat? 2 deymiz misol uchun. Davom etamiz. Olma, sabzi noto'g'ri javob. Bu noto'g'ri javob. Fransiya poytaxti Afina deymiz. Bilib turib noto'g'ri javob belgilaymiz. 3 kere 7 endi 10 to'g'ri belgilaymiz. Xo'p, gigabayt, kilobayt, bayt to'g'ri. Jirafa, texnika bu printer, meva olma, texnika olma. Joy almashdi. To'g'ri. Kompyuter bu qurilma. Ответить to'g'ri. Mevani tanlaymiz. Olmani toping deyish. Mana bu yerda yozishimiz kerak. Moslik ro'yxatlar ichidan to'g'risini qo'ying deyishimiz kerak. Mana bu yerga yozamiz. Olma deymiz, mevani tanlaymiz. Pastda boshqa variant beramiz, xuddi boyaga o'xshab. Meva yesang, mana qarang boyaga. Oxirgi tuzgan savollarimiz. Olma ye, sabzavot yesang, karam ye, bo'ldi. To'g'ri javob. Rasmdan Excel'ni toping. Nima qilamiz? Ichidan izlab topamiz Excel. Da qaraymiz. Microsoft Edge bor, Internet Computer, browser bor, iSpring bor. Mana buni bitta bosamiz, belgilaymiz. Ko'ringiz, o'zi belgilaydi. Atvet. Demak, to'g'ri, biz chunki to'g'ri javob mana shu yerda belgilagan edik. Mana bu narsa edi. Qarang. Tepaga biz savolni kiritganimiz yo'q-ku, avtomatik birga qaysi to'g'ri keladi misol uchun. Mana bu to'g'ri keladi yoki bu to'g'ri keladi. Topamiz. Mosligini o'ziga mosini tanlab qo'yishimiz kerak. Tushunarli, menimcha savolni tuzish tartibi nimaligi. Masalan, javob yozamiz. Ne согласен deyapti. Men bilmayman, скорее не согласен, не знаю, bilmayman, xulosa tezda bilaman. Shunga o'xshagan narsa mos qo'yishimiz kerak. Atvet qilamiz. Tabiat haqida oxirgisi essay. Nimalardir yozamiz. Masalan, endi bu kriteriyasini o'zingiz kiritib chiqasiz bemalol. Javob 72 ball o'tolmadingiz deyapti. Shunaqangi savollar tuzsangiz bo'ladi bemalol. Men nima uchun tezlashtiryapman? Video ko'payib ketsa bilasiz, zerikish bo'lib qoladi ko'pchilikda. Publikatsiya qilib ham, bunday qilib saqlanib qilib alohida veb ko'rinishda ham saqlaysangiz bo'ladi bemalol. Dublyovat qilsangiz bo'ladi, info slayd. O'zi aslida mana bu slaydlarda iborat hammasi. Hamma slaydlarda iborat. Demak, qanaqangi savollar tuzish imkoniyatingiz bor. Juda ham qiziqarli. Xohlagan joyingizga ko'rib olsangiz bo'ladi bemalol. Misol uchun mana sahifani ko'rib olsangiz, mana bu yerda ochib olsangiz ham bo'ladi. Mana bosasiz, sizga beradi manzilni, hozir biz ochmayapti, o'z avvaldan ochib turgani uchun. Yoki bo'lmasa, qarang, desktopga test 1 deb saqlanib qilaman, publikatsiya qilaman. Mana bu yerga tushadi. Mana bu yerda mana. Farqli ko'rinish bo'ldi-ku. Indeksga bir kiraman.
mana bajaraveramiz. Ko'rdingizmi? Web ko'rinishida. Web ko'rinishida bemalol bajaraverasiz. Xullas, va hokazo shunaqa. Saqlanib qilishda, saqlashni ko'rdingizda, publikatsiya qilsangiz, web ko'rinishida saqlanib qilasiz. Respektda. Mana buni o'zini esa davom ettirib ketishingiz bo'ladi-da, bemalol buni открыть qilib, nimada ishlagansiz? Test quyizni ochasiz. Avval tayyorlaganmiz. Ya'ni shu o'zi ochiladi. Boshqa dasturlar, boshqa tayyorlagan proyektlaringizni xuddi shunday qilib davom ettirib ketaverasiz. iSpring'da eng yaxshi tomoni mana shunda bor. Test yaratish qismi juda ham qiziqroq va yaxshiroq aslida. To'g'ri, boshqa funksiyalari ham bor. iSpring'da mana misol uchun kurs yaratish deyapti. Dialog menejer bemalol hozir saqlanib qilib chiqib ketamiz. Dialog interaktivlik bor, misol uchun ko'rsatishga harakat qilib ko'raman. Interaktivlik mana bunaqangi shkalalar, bu narsalar bilan chiroyli ko'rishdagi slayd prezentatsiya qilsangiz bo'ladi bemalol. Endi bizga shart emas, zapis qilish, audio zapis redaktor qismi bor, personaj qo'shish imkoniyatingiz bor, personajlar bilan ishlasangiz bo'ladi. Xuddi kurslabmi degan dasturda bo'lardi, shunaqangi personajlarni qo'shib ishlasangiz ham bo'ladi bemalol. Faqat podpiska so'rab qolishi mumkin. Aytib qo'yay oldindan. Slaydlarning ko'rinishi umuman olganda bitta jihatni unutmang. Qanday qilib sketchet qilishni ko'rsatdim sizga boshida. Mana boshdagi saytga kirib sketchet qilasiz, ya'ni yuklab olasiz deb aytdik. Email kiritasiz. Email sizniki bo'lishi shart emas, farqi yo'q. Hayolingizga email kiritasiz, lekin email esingizda qolsin, parol ham esingizda qolsin. Keyin kirgandan keyin mana bunga vaqt qilib hozir chiqib ketsam bo'ladi. Ya'ni tizimga o'sha login parol bilan kiritasiz, dasturni tasdiqlaydi bunday aytganda. Mana shunga kirish tasdiqlaydi. Xullas, men ko'rsatgan ketma-ketlikda qilsangiz, ro'yxatdan to'liq o'tasiz, mana buni aktivlashtirasiz. Bo'lmasa, test boshqa narsalarni aktivlashtira olmaysiz. Shu jihatlariga e'tibor bering deb qolamiz. Aslida iSpring'ni soatlab tushuntirsa bo'ladi. Hozircha shular. Keyingi darslarda ham biz bemalol tushuntirishga harakat qilamiz. Bugungi amaliy mashg'ulotimizda aytmoqchi bo'lgan fikr mulohazalarimiz shulardan iborat edi. Amaliy mashg'ulot yuzasidan fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, quyidagi manzillar orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Qolaversa, ushbu video tagida izohlarda ham biz bilan muhokama qilishingiz mumkin. Siz bilan yaqin daqiqalar davomida Farhod Tursunov bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling.